tarikul jum'ati yusalli wahdahu. Yolg'iz o'zi o'qishlik uchun jumani tark qilgan odam. Mana jumani tark qilgan odam. Yolg'iz o'zi o'qiyman, ya'ni jumaga bormagan odam. Jumaga bormaslikda ham turlari ko'p. Hali uni bahslari keyingi hadis kitoblarida shunday fatvolar, hukmlarni istinbot qilib turganda tanishamiz. Bu yerda hozir uzursiz holatda jumani tark qilgan odam to'g'risida bahs qilamiz. Kimiki uzursiz holatda jumani tark qilsa, gunoh kabira bo'ladi, fosiq bo'ladi, munofiq bo'ladi. Ali ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilindi, anna nabiy sallallohu alayhi vasallam qol, payg'ambarimiz alayhisalom aytdilar, liqomin yatakhallafuna al-jum'a, jumaga bormaydigan qavmlarga aytdilar. U payg'ambarimiz zamonida ba'zi bir insonlar bor edi, jumaga bormasdi, munofiqlar edi ular. Laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin-nas. Aytdilarki, men himmat qildim. Men qasd qildim. Men qattiq niyat qildimki, bir kishini odamlarga namoz o'qishligi uchun buyursam. Bir odamga aytsamki, senki odamlarga imom bo'ldisam. Keyin o'zim yigitlar bilan shu mahallalarda tekshirib yursam-da, summa harriqa ala rijalin yatakhallafuna ala jum'ati buyutahum. Keyin jumaga bormaydigan jumadan orqada qolgan kishilarni uylariga o't qo'yib yuborsam deyaptilar. Bavoqi muslim, imom muslim rivoyat qildi. Demak, mana butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot, nihoyatda marhamatli inson, jumaga kelmagan odamlarni uyiga o't qo'yib yuborishlikni orzu qilyaptilar. Qandaydir shunday qilsam deyaptilar. Niyat qilyaptilar. Bir odamni uyiga o't qo'yib yuborishlik, o'zi o'ylanchi. Hozir payg'ambardan boshqasi, bir inson sizni mahallangizda bir odamni uyiga o't qo'yib yuborsa, butun narsalar yonib ketsa, hamma aytadiki, "Ja katta ish bo'ldi bu" deydi. Shu uyini yoqishlikka yarasha bir jinoyat qilganmikin bu? Deydi hamma. Agar qilgan bo'lsa, ha, bo'lmasam bu darajada katta jazo bermaslik kerak edi, uyini yondirib tashlasa-ya. Ba'zi rivoyatlarda shu bola chaqasi bilan deyilgan. Bola chaqasi bilan yonib ketishligi. Jumani tark qilishlik shu darajada katta gunoh bo'lyaptiki, uni mana butun ma'lum mulkiga o't qo'yib yuborsangiz halol bo'lyapti. Bola chaqasidan qo'shib yondirib tashlasangiz halol bo'lyapti. Davohi muslim, imom muslim rivoyat qildi. Shuning uchun agar islomiy hukumat bo'ladigan bo'lsa, jumaga bormaganlarga jazo berishlik kerak. Kimiki jumaga bormasa. Borganlarga emas, bormaganlarga. Albatta kofirlar borganlarga jazo beradi. Nimaga boryapsan? Va qala sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz alayhisalom yana bir hadislarda aytdilarki, la yantahiyanna aqwamun an wadi'ihim al-jum'at. Odamlar yoki jumalarni tark qilishlikdan to'xtaydilar. Aw la yaqtimanna Allohu ala qulubihim. Agar to'xtamasalar, Alloh taolo albatta ularni qalbiga muhr bosadi. Summa la yakununna min al-ghafilin. Keyin ular albatta g'ofillardan bo'lib qolishadi ular. Ravohi Muslim buni ham imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadislar. Kimiki jumani tark qiladigan bo'lsa, Alloh taolo qalbiga muhr bosyapti, g'ofillardan bo'lib qolyapti. Anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Man taraka salasa juma'in tahawunan tab'a Allohu ala qalbihi." Kimiki erinib, tambarlik qilib 3ta jumani tark qiladigan bo'lsa, Alloh taolo uning qalbiga muhr bosadi. Xatamallohu ala qulubihim. Bu kofirlarning sifati bu qalbiga muhr bosilishlik. Oson narsa emas. Qalbingizga muhr bosilgandan keyin Qur'on hadis sizga foyda bermay qoladi. Qur'on hadisni eshitgisi kelmay qoladi. Faqat kufr, shirk, bid'atni eshitgisi kelib qoladi. Qalbingiz buziladi. Isnaduhu qawiyun, bu hadisning isnodi kuchli. Akhraja Abu Dawud va Nasoiy. Abu Dawud va Nasoiylar bu hadisni keltirishdi. Va an Hafsa radhiyallohu anha, an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qol. Hafsonamiz aytdilar, payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qildilarki, "Rawahul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin." Har bir balog'at ketgan odamga jumaga borishlik vojibdir. Rawahun Nasoiy, Imom Nasoiy rivoyat qildi. Balog'at ketgan har bitta erkakning jumaga borishligi vojib. Farz.